Hamiga salom do'stlar. Agar siz grafik dizayn sohasiga qiziqsangiz va uni o'rganmoqchi bo'lsangiz, bizda sizlar uchun ajoyib taklif bor. Bizning maxsus kurslarimiz. Nimaga ular maxsus? Ularda faqatgina 10 o'quvchi qabul qilinadi va o'sha 10 o'quvchi kurs tugagandan keyin 100% ishga ega bo'ladi. Kurslarga yozilish tartibi juda ham oddiy. Uning uchun siz anketani to'ldirishingiz va bizning kichkina bir suhbatimizdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Hammaga omad, ro'yxatdan o'ting, kurslarimizga yoziling, grafik dizayner bo'ling.